Saytimizga kirib olamiz. Xo'p, saytimiz VK Surfing sayti bo'ladi. Sayt manzili har doimgidek videorolik kommentariyasida bo'ladi, do'stlar. Saytdan qanday qilib ro'yxatdan o'tishni men oldingi videolarimizda ko'rsatganman. Instagramda pul ishlash va boshqa chiqarib qo'yganman. Qaranglar, saytga men kirib olaman. Balansimizda 1752 rubl pulimiz bor. Bu saytda, do'stlar, Instagram, VKontakte, TikTok, mana TikTok. Men TikTokimni o'chirib yuborganman, lekin ulaganman. So'ng Like, Telegram orqali pul ishlaysizlar. Xo'p, qaranglar, ko'pchilik so'ragan Instagramni qanday ulaymiz deyilgan savolga javob. Mana profil yozuvimizdan bo'lsa, mana bu yoqdan добавить Instagram qilasizlar. Instagramga sizlarga hozir mana bu ekranda chiqarib qo'yaman belgilab. Nima chiqadi? Yozuv chiqadi, copy, mana hozir montaj paytida ko'rsatib qo'yaman. O'sha yozuvni, do'stlar, ustidan bosib turib copy qilasizlarda, Instagramni bio degan joyi bor. U qisqacha ma'lumot, u kim nimalar yozib tashlanadi-ku. O'shanaqa joyga o'sha yozuvni qo'yib, Instagram ссылка lari to'lib, mana shu saytga qo'yib, avtorizatsiya knopka chiqadi. O'sha yozuvni ustidan bir marta bossangizlar, do'stlar, sizlar Instagram profilingizni qo'shib olasizlar. Juda ham oson. Bu yoqda endi Telegramni qo'shsangiz, qo'shishingiz ham mumkin. Men Telegram qo'shilgan, mana bunday o'chiramanda, hozir u akkauntim o'chirilgan. O'shaning uchun tartibda buni o'chiramanda, Telegramni qaytadan qo'shaman, do'stlar. Xo'p, hozir buni ham o'chiramiz. Блин, nimaga o'chmaydi bu? Xo'sh, bitta yangilaymiz saytni. Xo'p. Hozir bu yoqda Instagramni birinchi основной qilib olamiz. Instagram основной bo'ldi. Bu yoqda Telegramni удалить. Xo'p, bosamiz. Bo'lmayapti. Men Telegram qo'shib bo'lganman-da. Xo'p, hozir to'xtanglar. Bo'lmasam bu yoq sayt orqali ulab ko'ramiz. Ko'pchilik shu Telegram tushuntiring degani uchun hozir Telegram mana ko'k ссылка turgan, ustidan bir marta bosinglar. Xo'p, cho'tta ulab bo'lmayapti. Men ulaganda Telegram, do'stlar, botga olib o'tadi. Bot orqali ulaysizlar, do'stlar. Vashi qiyin emas. Hozir iloji boricha ko'ramiz sizlar bilan birgalikda, lekin Telegramga unchalik vazifa chiqmaydi, do'stlar. Xo'sh. O'chmayapti. Xullas, Telegramga unchalik chiqmaydi, lekin oson. Shu eski videolarni ko'rsangizlar, tushuntirib qo'yganman. Like bor, Instagram bor. Qaranglar, Instagramni bajarish uchun смотри video просмотр ni ko'rish kerak ekan. Qaranglar, bosamiz, o'tamiz Instagramga. Откройте. Xo'sh, qaranglar, o'zimizni profilimiz, ha, bo'ldi. Xo'sh. Bitta strelkani bosamiz, mana bo'ldi, bizani pulimizni qo'shdi. Ana bu yerda подписка на Instagram qo'ygan. Откройте, подписка bosamiz. Bo'ldi. Saytga kiramiz qaytadan. Bosamiz. Bo'ldi mana. Pulingizni xuddi mana shunday qilib, do'stlar, olib borasizlar. Juda ham oson. Hech qiyin joyi yo'q. Mana bu yerda mana основной hozir men nima qilib ko'rsatay yana bir marta tushunmaganlar uchun. Xo'sh, откройте. Bosdik, bu yoqdan qaytamiz va pulni olamiz mana. Вообще oson, do'stlar. Bu yoqda keyin VKontakte bor. VKontakte ishlash uchun bilasizlar, ana uni yoqishlingiz kerak VPNni. Hozir shuni ham yoqib ko'rsatay. VPN bo'lishi kerak. VPN bo'lmasa, sizlar VKontaktdan vazifani bajarib bilmaysizlar. Chunki deganda bilasizlar, VKontakte O'zbekistonda bloklangan. Xo'sh, VPN. Mana bitta VPN bordi, Rossiyaga ulangan. Xo'sh, mana. Ana shu VPN. Xo'p, VPN yoqamiz. Chiqmadi-ku. Ha, chiqdi. Bo'ldi, VPN yoqdik. Bu yoqqa o'tamiz. Подписка VKontakte bo'lsamiz, bizani VKontaktga olib o'tadi. Ana shu VPN yoqmasanglar, mana shunday ekran oqarib turadi, do'stlar. Aytinglarchi, maniki Rossiyada emasmi nimada? Rossiya, Fransiyada ekan. Rossiyaga qo'yamiz ana buni. Yoki boshqacha o'zingizga qulay bo'lsa ham bo'ladi. Ana, oshdi. Ko'rdingizlarmi? Mana shunday bitta подписка bosasizlar, tars qilib saytga qaytasizlar, olasizlar pulni keyin ana. Qalay, do'stlar? Shu hammasi tushuntirilgan, oson. Hech qiyin narsa yo'q. Vazifalarni qaranglar ko'pligini. Instagram har soatda yangilanib turadi уже mana. Ko'rib turgan bo'lsanglar, вообще ko'p vazifalar, нормальный pul ishlasangizlar bo'ladi. Xo'p, do'stlar. Qaranglar, balansimizda 1753 rubl pulimiz bor. Yechamiz buni. Xo'p, bu yoqda вывод, mana shuncha man pul yechganman. Вывести bosamiz va bu yerda nimalarga pulni chiqarsa bo'ladi. Sberbankka ham pul chiqarsa bo'ladi. 8% lekin nimasi. USDT qilib chiqarsangizlar ham bo'ladi. Mana 1%. Manimcha sizlarga qaysi qulay bo'lsa, o'shani qilinglar. Menga qulayrog'i Payeer. Xo'p, Payeer bosamiz. Xo'p, подтвердить. Ha, bu yoqqa Payeer кошелёк ni yozishimiz kerak ekan. Undan ko'ra 6% ekan. Undan ko'ra Sberbank qulayroq. 2,5 ming ekanda buni минималка si. Xo'p. Hozir bitta yangilaylik. Bitta Payeerga kirib, счёт raqamimizni olamiz. Xo'p, hozir Payeer кошелёк qani edi, qani edi? Mana ekan. Shu zo'r sayt, do'stlar. Bundan normal foydalanib olsangizlar bo'ladi. Xo'sh. Bu yoqqa kiramiz. Qaranglar, Payeer nimamizni oldik. Endi 1750 rublni yechamiz. Bu yoqqa Payeerni tanlab, mana bu yerga кошелёк ni yozamiz. Xo'p, bu yerda komissiya 105, общий 1647 rubl bo'lib tushadi. Подтвердить bosamiz. Bo'ldi, mana. Bizani pulimiz chiqarilishga qo'yildi, do'stlar. Pulimiz har hafta shanba kuni pulimiz kelib tushadi mana. Ana bu yerda yozgan, pulimiz kelib tushsa, Telegram orqali chekini tashlab qo'yamiz, do'stlar. Минималка pul yechish 100 rubl saytdan. Sayt 100% to'laydi. Mana shuncha marta pul yechganmiz ana. 1000 rubl, 947 rubl, 197 rubl. Вообще ko'p. Xullas, saytimiz yoqqan bo'lsa, do'stlar, like bosishni unutmanglar. Kommentariyada aktiv bo'lsangizlar, tezroq video chiqadi. Bo'lmasam, barchalaringizga omad. Keyingi videoda ko'rishguncha xayr, sog' bo'linglar, do'stlar. Hammangizga.